Salom hammaga. Yaxshi yuribsizlarmi? Ahvolinglar yaxshimi? Man bir narsani ko'rib turibman. Kimdir kimnidir topadi bu, kimdir topadi bu reelsni. Transformatsion jarayonda, может, o'zi og'rib turibdimi tanasi yoki yaqinlaridan biri og'rib turibdimi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Tuzalasiz, baxtlar, omadlar, ochiq yo'llar sizni kutib turibdi. Siz даже представить не можете себе, какая у вас будет будущее. Mana shunaqa insonlar kuzatyapti. Уже hech kimga hech narsani isbotlamaydi. Самодостаточная, очень справедливая, kuchli, ko'zi to'q, o'ziga to'q insonlar. Qaysi ma'noda? Уже hech kimga hech narsani isbotlamaysizlar. O'zinglar uchun siz o'zingiz kimligingizni isbotlab bo'lgan insonsizlar. Kuchli, aqlli, остроумные люди меня смотрят. Adolatli. Birovni aldamaydigan, birovga dilini ozor bermaydigan insonlar. Chunki vaqti bo'lgan, keragicha aldangansizlar, keragicha xiyonatlarni ko'rgansizlar. Mana buni isboti. Yuragingizni ezishgan vaqtida, xiyonat qilishgan, 3 ta xanjar sanchilgan. Тройная. 3-chi odam aralashgan munosabatinglarga, turmushinglarga. Shuning oxir oqibatida bu sabab siz voz kechgansiz hammasidan. Ayniqsa muhabbatdan, turmush qurishdan, kimnidir muhabbat bilan sevishdan voz kechgansiz. O'zingiz bilan o'zingiz bo'lib qolgansiz. No, hech qachon unutmang, siz juda ham kuchli insonsiz. Kuchni ko'ring, sherni jag'ini ushlab turibsizlar. Shunaqa kuchinglar bor sizlarni. Ishoninglar o'zingizga. Sizni g'am, dard, xiyonatlar yengib qo'ygani ma'lum, lekin boshingizda turgan cheksizlikni ko'ryapsizmi? Cheksiz kuchga egasizlar. Faqat qaysi holatda o'zingizga ishongan, o'zingizga madad bergan paytingiz.